O'zbekneftgaz milliy holdingida 12 mingta ish o'rni qisqarmoqda. Sababi boshqaruvni takomillashtirish deb aytilmoqda. Ishsiz qolgan xodimlarni ish bilan ta'minlash Mehnat vazirligiga yuklatilgan. O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasidagi 9 yildan yopiq bo'lgan ikkita chegara o'tish maskani ishga tushgan. Ayni paytda Qaplanbek, Atamekan va Qazigurt kabi 3ta chegara o'tish maskani kecha kunduz ishlaydigan bo'ladi. Chegara o'tish postlariga yangi texnologiyalar joriy etiladi va odamlarning o'tishi tezlashishi bildirilgan. Namanganlik bog'bon otaxon va onaxonlar prezident Shavkat Mirziyoyevga video murojaat bilan chiqishgan va Uralning kesilish xavfi ostidagi daraxtlarni qutqarishni so'rashgan. Ma'lum bo'lishicha, mahalliy hokimiyat vakillari bog'bonlarning mevaga kirgan daraxtlarini kesishmoqchi. Toshkentdan Qirg'izistonning Issiqko'l oromgohiga ilk charter parvozi amalga oshirilgan. Qirg'iz tarafi o'zbek samolyotini tantana bilan kutib olgan. Yozgi mavsum tugaguncha har seshanba kuni Toshkentdan Issiqko'lga samolyotlar uchadi.